Aziz dostlar, blefroplastika amaliyotimizni boshlayapmiz. Siz bo'lsa rayonimizni tugatdik. Ko'rib turganlaringizda ko'zlarimiz chiroyli, lekin ko'zlarimizda tashqi burchaklar tushib qolgan. Tepaga qaragan bo'lsam, mana qaraymiz. Mana ko'rib turganlaringizda mana bu terlarimiz ortiqcha. Ko'zlarimiz yana ham chiroyliroq, energiyaga boy ko'rinishi uchun ko'zlarimizni mana tashqi burchaklarini xudo xohlasa ochib beramiz. Belgilab olgan terimiz ikkala simetriyasini bir xil. Yo'qincha yo'qgan holatlarda mana bu terni olib tashlagan holatimizda ham ko'zimiz ya'ni ochiq qolmayapti. Shunaqa qilib belgilab olamizki, ochgan vaqtlarda ortiqcha terlar bo'lmaydi, yopgan vaqtda teri bemalol cho'zilib, ko'z yopiladigan darajada bo'ladi. Mana mana tashqi burchaklarimizni ko'tarib beramiz. Natijani kutinglar, xudo xohlasa rezultatimiz ham chiroyli bo'ladi. Bir necha soniyalardan keyin uchrashguncha xayr, keyingi postda bo'lamiz. Istoriyada qo'y. Do'stlar, blefroplastika amaliyotimizni tugatdik, ko'rishlaringiz mumkinki. Так, ko'rib turganlaringizda ko'zlarimizni holatda ingichka soch to'lasida izimiz, bu tomonda ham xuddi shunaqa. Opam terlari juda nozik. Ko'rib turganlaringizda chizib olingan sohamizni yo'qotdik, ko'zning tashqi uglari ochirildi, ko'tarildi. Skvatkalarimiz shakllantirildi. Ter nozik bo'lganini hisobiga uzlovo choklarimiz ko'p bo'ldi. Ko'pchilik bemorlarimiz mana bu uzlovo choklardan qo'rqadi. Buni hech qanaqa izi qolmaydi. Ter ichi uzluksiz choki terini yumshoqligini hisobiga terini ushlab tura olmaydi. Agar strahovochni uzlovo choklar qo'ymasak, jarohatimiz ochilishi mumkin. Shu uchun, ya'ni tayanch iplar sifatida uzlovo choklar qo'yib chiqamiz. Buni hech qanaqa izi qolmaydi, qo'rqinchli emas. Xudo xohlasa 7 kundan keyin chop olgan vaziyatimizda ham izlarimizni ko'rsatamiz. Bundan hech qanaqa xavotir olmasangizlar bo'ladi. Bu tomonda ham xuddi shunaqa. Ko'zlarimiz ikkala simetrichni bir xil chiroyli shishlar bor. Xudo xohlasa shishlar ketgandan keyin chiroyli natija bo'ladi. Oching chop. Tak. Mana natijamizga baho bering. Tepadan ko'rsating. Ko'rib turganlaringizda ko'zning tashqi uglidagi ortiqcha terlar yo'qoldi. Mana yaltiroq bo'ldi, sizlarning chiroyliroq. Shishlar bor anesteziyaning ta'sirida bu ketsa, mana shu yerdan chuqur skvatkalarimiz paydo bo'ladi nasib bo'lsa. Tak, natijamizga baho beringlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.